O'zbekistonning Shvetsariyasigacha yetib kelish ikkinchi vlog. Ko'pchilik biz Zominga poyezdda keldik desam, nimaga aldayapsiz? Poyezddan tushgandan keyin yana ancha yurish kerak-ku deyshibdi. To'ppa-to'g'ri. Agar siz Zominga kelib poyezddan tushdik va yo'l tugadi desangiz, adashasiz. Samolyotdan tushasizmi yo'q, poyezddan farqi yo'q. Bu hali boshlanishi. Dashtobod temir yo'l bekati turistlar tushadigan asosiy bekat hisoblanadi. Poyezddan tushishingiz bilan taksilar tayyor turishadi. Qayerga borishingizni aytasiz, narxini kelishasiz va yo'lga chiqasiz. Odatda aynan mana shu bekatdan Zomin qo'riqxonasidagi dam olish maskanlarigacha 20 mingdan 50 minggacha olib kelib qo'yishar ekan. Bu albatta siz dam oladigan joyingizni kilometrajiga qaraydi. Bu gal qaysi maskanni tanlashda juda ham ko'p o'yladik. Shu payt Zomindagi eng zo'r lokatsiyalarni tavsiya qiladigan Zominda kanali bizga yordam berdi. Agar siz ham qayerda qolishni bilmayotgan bo'lsangiz, bemalol profilga o'tib olasiz va Zomindagi eng zo'r joylarni aynan mana shu kanaldan topasiz. Vokzaldan Zamin Forestgacha borguncha an'anaga muvofiq yo'lda ma'mur shashlikka kirib ovqatlandik. Zomindagi nomer 1 qozoq patir va shashlik aynan shu joyda. Qorinni g'amini yeb bo'lgandan keyin esa tog' yo'llari boshlandi. Burilishlar, toza havo, atrof, yashillik, shu joylarni o'zi alohida zavq beradi odamga. Va nihoyat biz bu safar dam oladigan Zamin Forestga yetib keldik. Bu joyni ko'rib, yo'l charchog'ini umuman esingizdan chiqarib yuborasiz. Xuddi ertaklardek uychalar, yashil hudud, toza havo, haqiqiy miya dam oladigan joy. Lekin eng qizig'i hali oldinda. Keyingi vlogda Zamin Forestni to'liq obzor qilib beraman. Hozir esa profilimga obuna bo'lib, sayohatlarni kuzatishda davom eting.